Iltimos, boshqa житель ga ayt, iltimos. Jamol, to'g'ri tushun, man ham ketishim kerak. Yaqin borib kelasan, tushundingmi? Men senga 2 stak pul beraman, bo'ladimi? Mayli, ну, kartamga tasha. Kartamga tasha. Mayli, tashlayman. 7 ta изумруд bo'ladimi, 7 stak? Ko'tingga tiqib qo'y, narsam bermaydi kunga. E, 7 stak изумруд. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ko'tingga tiq. Bo'pti, ha, borib kelaman. Ketdi. Bo'pti. San uyimga o'tirib tur, mayli. Hop. Mehmon bo'lasan har demi. Hammaga salom, bolalar, sizlar bilan man yana Swix Gamer. Yangi video. Swix Gamer yeguliklar ham olib kel. Kelar obunachilar, bugun biz Jamol aytdi, bozorga borib kelishimiz kerak ekan. Mana, ну, vaqtim yo'q ekan, yetti stakga mayli borib kelamiz. Bir stak o'zim yo'ltiramga. Mayli, bo'pti, ha, ketdik. Yegulik ham olib kel. Bo'pti, ha, man ketdim. Salom, Jamol. yaxshimisan? Yaxshi. E, salom. Baqirmay, boshimni og'rityapsan. Bo'pti, obunachi, unda borgandan keyin tog'dan 5 kilometr o'tamiz, keyin kadrda yo'qoman. U Laura. Брат, lekin insofingiz yo'q ekan, oxirigacha tashlab ketvordi palakat. Xo'sh, mana, obunachilar, kelib oldik. Ana endi ketdik bozorga. Mana shu bozorga keldik. Bu judayam kichkina bozor, но biza borganimizcha bordik. Ana endi shu bozor topdik shu o'rmonda, mayli, keldik. Salom, yaxshimisan? Ey, yo'qol, bozor mana yozilgan, kirdik, короче. Nima bu endi, kiyim do'kon? Ha, bu nima ekan endi? Bu kafe ekan. Bu oriq, ha, yegulik, birinchi yegulik. Assalomu alaykum, xola, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Menga ozgina ovqat kerak edi. Tarvuz berasiz ikkita, non berasiz, bitta kartochka, uchta tuxum berasiz. Nechi pul bo'ldi mandan? Karta raqamingizni ayting, tashlab yuboraman. San 12 ta изумруд. Bo'ldi, hozir. Kamola Emarov chiqdi, to'g'rimi? Ha. Bo'ldi, hozir. Pulni a, pul tashladimi? Bo'pti, rahmat. Bo'pti. Bu yomg'ir yog'ordi, obunachilar. Xo'sh, kiyimni olamiz endi. Assalomu alaykum, bu tayyorlash ekan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Keling, nima olasiz? Xullas, mana bunaqadan ikkita berasiz, shapka berasiz, buni berasiz va bitta chayin berasiz. Nechi pul bo'ldi manda? Sizdan 5 ta изумруд. O, bunday arzon. Da. Bo'ldi, hozir tashiymiz. Aha. Ha. Ha, Rayhon Jamolova chiqdi, to'g'rimi? Da, to'g'ri. Bo'ldi, tushdi, rahmat. Rahmat. Bo'pti, ketdik, obunachilar, endi. Hozir biz kafega kirib chiqaylikchi, kafega ovqat pishirmayapti ekan. Assalomu alaykum, брат, ovqat pishirmayapsizmi hozir? E, ovqat qilaman. Nima ovqat yemaysan? E, bo'ldi, shart emas, bo'ldi, ketyapman, ketyapman. Ketma, to'xta, ovqatdan. Yo'q, e. Chin ursin, ketdik, ey, obunachilar. Rahmat sizga, xola. E, to'xtanglar, ovqatlanib ketamiz, obunachilar. Har holda ovqatim bordi. Ketdim, kirib ovqatlanib olaman bitta. Mana shu yerda ovqatlanaman. Issiqqina ekan ham. Hozir pulini to'lab ketamiz bitta. Ну, pulni Jamol bilmaydi. Tuxumni ichib yuboramiz. Aka, bo'ldi, yeb ichib bo'ldim. Pulini beraylik. Ayting hozir. Hozir. Puli nechi pul bo'ldi, aytaymi? Ha, 12 milliard dollar. Nima? 12 milliard. Tashale. Hazillashibsanmi? Yo'q. Yo'q, 12 million bo'ldi sizdan. Ay, yo'q hali. O'nicha ketdi, bu hazillashib. Shunchaki manimcha bu atayla qilmayapti. Ketdik, ana endi uyga borib bularni Jamolga aytib beramiz va shunchaki kadrda ungacha yana o'chirishimga to'g'ri keladi va borgandan keyin yoqaman. Давай, давай, ot, ot, ot. O'lib qoldim, jiyanonsi. Jamol, mayli, kompyuter o'ynab bo'ldingmi? Pulni tashlab bermabsan, borib keldim. Tushunmadim, Uyimni kimsan? Qoch, bo'pti, ha, Jamol. Ha, Qilma. Sviksanmisan? Ha, Kel, pivo ichamiz. Ey, yo'qolma, ketdim, pulimni. E, pulni tashlab beraman, kelikingga to'xta. Obunachilar Olma. Qashay yoqmayapsan. Obunachilar, Jamol aytdi menga, uyga kelganingda mana shu pulni olasan deb. Bu juda qimmat turadi, bu bloklar. Qo'y joyiga. Mana 10 tasi yetadi. 50 ta omad yemish qilib. Va. 70 Uying ta sasib olib. ketdi kechabasan. Aldash ekansan-ki. Sigaret olib kelib bermadingda bozordan menga. Bozorga sigaret sotmasa kerak. Sotadi. Sigaret olsam sotadi. Qochay, yoqmayapsan. Men ketdim. Bo'pti, Jamol. Bab Obunachilar, nega Jamol mandan bozorga borishni De. taklif qildi? Hayronman, bo'pti. Narsalarni ber. Men senga qo'y joyi dedim. Voy jala. O'zing respawn bo'lasan. Men qayerdaman, tushunmadim. Abog'im qani? Eshik qulflar yoqmayapti. Asli житель olib kelish esdan chiqibdi. Shunaqa qilishni bilgandim. Житель millioner. Obunachilar, oy, juda charchadim. Voy, nima? Bir yil yiqqan pulimga nima ochib tashladi bu harom? Obunachilar, PUBGga bir yil pul yiqqandim. Nima ochib tashladi yaramas Ajab UCM'siz. bo'pti, yaxshi bo'pti. Bu kuningdan Basharing. battar bo'l. Basharingni olib chiqib, o'zidan so'yib tashlayman. Tolmaysan mani qatkamligim. Canım. Aa, topdim, topdim. Ma, Jamol, qoch, qoch. Voy. Sevgilimga tegma. Basharingni sani. Ma sanga. Uf, obunachi juda asabni buzyapti-da. Mayli, obunachi, keyingi videogacha xayr. Va sizlar bilan men bugun CVX Podvalga borsang, житель ni pullari bor. Ol.